Neocadidler maslagi makalasını okuşuna devam etmemiz. Bunda neocadidler içtimai ve siyasi hayatta kendi prensipler nin tarafdar ekenlikleri açılgan. Demek birinciden neocadidler tahakkumsuzlik ya ki non-domination hukumran bo'lgan cemiyat tarafdarlarıdır. Tahakkumsuzlik, tahakkum degani bu dominant bo'lish, ya'ni u yoki bu qatlamning yoki siyosiy, ijtimoiy, huquqiy bo'g'inning boshqalar ustidan ko'proq dominant ustuvor bo'lib o'zini hukmini o'tkazish mana shu narsa tahakkum deb ataladi. Neojadidlar mana shu tahakkumni noto'g'ri deb hisoblab, tahakkumsiz jamiyat tarafdori. Neojadidlarga ko'ra, qonun qoidalarini ishlab chiqish, boshqaruv institutlari faoliyatini yo'lga qo'yish, umuman siyosat yuritishda eng ustuvor vazifa tahakkumga, dominantlikka yo'l qo'ymaslik yoki uni kamaytirish bo'lmog'i lozim. Tahakkum manbai bir shaxs, yakka hokim, prezident yoki podshoh, guruh, bir hovuch boylar yoki aksincha o'z zug'umini o'tkazadigan olomon, iqtisodiy, ijtimoiy yoki tabiiy kuchlar, iqtisodiy monopoliyalar yoki ekologik vaziyat bo'lishi mumkin. Neojadidlarning asosiy maqsadi turi yoki manbaidan qat'iy nazar tahakkumni imkon qadar cheklashdan iborat. Negaki tahakkum insonni falajlantiradi. Mavjud imkoniyat va malakasidan erkin foydalanishiga, demak ki shaxs sifatida kamol topishiga to'sqinlik qiladi. Ma'lumki, ham siyosiy, ham shaxsiy erkinliklarga erishish siyosiy jamoaga birlashmoqlikni talab etadi. Zotan yakka holda zaif sanalgan insonlar jamoalarga birlashib, istiqbolini o'zi belgilashdek ulkan qudratga ega bo'ladi. Tahakkumsiz erkin umrguzaronlik qilishning shaxs uchun ham, jamiyat uchun ham afzalliklari ko'p. Bunday muhitda inson o'z hayotiy maqsadlarini boshqalarning aralashuvisiz mustaqil belgilaydi. O'zgalar qosh-qovog'iga qarab yashash, xushomadgo'ylik, maddohlik majburiyatlaridan xoli bo'ladi. Sirasini aytganda, tahakkumsiz muhit insonga chin ma'noda ozodlik tuhfa etadi. Tahakkumsizlik siyosatda ustuvor maqsad o'laroq tatbiq etilganda esa jamiyatda tenglik barqaror bo'ladi. Shu nuqtai nazardan neojadidlar ham o'ta qashshoqlik ham o'ta davlatmandlikni oldini olish, tabaqalanish haddan ziyod kuchaymasligi haqida qayg'uradi. Jamiyatda birodarlik yoki hamjihatlik qavs ichida solidarnost deb atalgan mana shu hamjihatlik hissi kuchayadi. Gap shundaki, barcha ezgu g'oyalar kabi tahakkumsiz erkinlik ham o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Unga siyosiy, iqtisodiy chora-tadbirlarini amalga oshirish, muayyan institutlarni shakllantirish orqali erishmoq mumkin. Bu esa jamoaviy harakat va hamkorlikni, hamjihatlikni taqozo etadi. Shu tariqa davlat va millatga mansublik tuyg'usi, birodarlik hissi nashu namo topadi. Neojadidlar siyosiy erkinlik yakka hokim, prezident yoki podshohning in'omi emas, balki jamiyatning barcha a'zolari umum harakat mevasi ekaniga ishonadi. O'zi mana shu tahakkumsiz jamiyat mavzusi judayam katta mavzu. Biroz tushunarsiz, qiyin bo'lib tuyulgan bo'lishi mumkin. Tavsiyam ushbu qismini qayta o'qib ko'rishingiz yoki mana shu videomizni yoki audio podcastni qayta eshitib ko'rishingiz mumkin. Men hozir aytmoqchi bo'lgan asosiy izoh shuki, tahakkumsiz jamiyat aslida barcha ijtimoiy guruhlarning, qarashlarning, toifalarning manfaatiga javob beradi. Bu ham ular liberal bo'ladimi yoki ular liberal qarashdagi odamlar bo'ladimi yoki konservativ muhofazakor qarashda bo'ladimi, barchaning manfaatiga muvofiq deb men shaxsan shunday hisoblayman. Chunki mana shu vaziyatda
millet şekillenedi, millet özünün kadro kıymetlerini himoya qila oladi ve bundan tashqari erkinlik vaziyati paydo bo'ladi. Erkinlik vaziyatida erkin tadbirkorlik, erkin akademik yoki ilmiy jarayonlar amalga oshadi. Erkin ijtimoiy hayot, erkin ijod degan narsalar ham bo'ladi va bu mana shunday erkinlik har qanday davlatni, mamlakatni ravnaq topishiga, rivojlanishiga yaxshi shart-sharoit, muhim shart-sharoitni hosil qila oladi. Neojadidlar huquq ustuvorligini talab qiladilar. Neojadidlarga ko'ra, jamiyatda har qanday kuch ishlatish, xoh mansabdor tomonidan, xoh fuqaro tomonidan bo'lsin, faqat qonunchilikka asoslanmog'i shart. Odamlar bir jamoada yashar ekan, bir-birlarining qaror va tanlovlariga turli usullarda ta'sir o'tkazishi tabiiy. Tahakkumsiz jamiyatni neojadidlar istar ekan, bu narsa albatta qonun bilan qonun mexanizmlari asosida bo'ladi bu narsa va to'g'ri qonunlar hosil qilish bir narsa, lekin to'g'ri qonunlardan tashqari ularning ustuvorligini, ya'ni bu yerda huquqning, haq huquqning ustuvorligini talab qiladi. Bu mana shu nihoyatda muhim prinsip. Odamlar bir jamoada yashar ekan, bir-birlarining qaror va tanlovlariga turli usullarda ta'sir o'tkazishi tabiiy. Ta'sir vositalarining jiddiysi kuch ishlatish tahdididir. Zo'ravonlik jilovlanmas ekan, na kishining o'z mehnati mahsuliga egaligi, na jismoniy daxlsizligi kafolatlanadi. Tadbirkorning endigina daromad keltirishi boshlagan biznesini ma'muriy resursdan foydalanib olib qo'yish, haq so'zini gapirgan jurnalist yoki blogerlarni qamab qo'yish kabi mushtumzo'rlik muhitida na san'at, na iqtisodiyot, na jamiyat ravnaq topadi. Davomiy qo'rquv va zo'ravonlik tahdidi insonlar hayotini zulmatu mashaqqatga aylantiradi. Demak, tahakkumning har qanday turini jilovlash, kuch ishlatish zo'ravonlik ustidan qat'iy nazorat o'rnatishni taqozo etadi. Masalan, iqtisodiy tahakkumni cheklash uchun avvalo bozorni tartibga soluvchi qayta taqsimlashga qaratilgan chora-tadbirlar zarur. Zo'ravonlik esa faqat huquq ustunvorligini ta'minlash orqali barham berish mumkin. Qonun ham aslida tahakkumning bir turidir, lekin neojadidlar nazdida bu tahakkumning yagona joiz ko'rinishi, yagona maqbul ko'rinishidir. Agarda diktatura yashashga majbur bo'lsak, unda bu huquq diktaturasi bo'lsin. Bu yerda huquq deyilganda nihoyatda muhim narsani tushunishimiz kerakki, har bir insonning yoki shaxsning va ijtimoiy guruhlarning haq huquqlari mavjud. Mana shu haq huquqlari ular qandaydir bir tabiatan ular mavjud va ular qonunlar doira qonunlar bilan tartibga solinadi va ma'lum bir majburiyatlar ham belgilanadi. Aslida majburiyat huquqning boshqa tomoni desa ham bo'ladi. Va o'zi umuman qonun chiqaruvchi organlar, ya'ni shu parlament bo'lsin va uning ijrochilari shu qonun amalga oshirishini ta'minlovchi muassasalar huquq ustuvorlik prinsipidan kelib chiqishlari kerak. Neojadidlar muayyan huquqiy tizimini targ'ib etmaydi. Ularning fikricha, tahakkumning eng ko'p jilovlay olgan huquqiy tizim eng maqbulidir. Demak, muayyan zamon va makondagi jamoa o'zi uchun ma'qul huquqiy tizimini joriy etishi, bu tizim ayni choqda sobit mezonlarga javob bermoq lozim. Bu o'rinda nima deyilmoqchi? Qanday, ya'ni aytilyaptiki, ma'lum bir huquqiy tizimgina mana shu huquqiy, ya'ni ma'lum bir siyosiy tizimgina huquqiy ustuvorlikni ta'minlaydi deb keskin aytmaydi. Misol uchun, ma'lum bir tarixiy vaziyatlarda
yoki makonlarda, tarixiy davrlarda monarxiya mana shunday huquqning ustunvorligini ta'minlab beradigan muassasa bo'lgan. Boshqa joylarda esa jamoaviy boshqaruv mana shu narsa ustuvorlik, ya'ni huquq ustuvorligini ta'minlab bergan. Ya'ni u yoki bu sharoitga xos va mos bo'lgan huquqiy tuzum mana shu prinsipni ta'minlab bera oladi. Jumladan mana shu hozir O'zbekiston u bu respublika shaklida ta'sis qilingan va bu narsa jamiyatning barcha a'zolari, deyarli barcha a'zolari uchun maqbul deb topiladi hozirgacha. Demak, mana shu respublika tizimi ham huquqiy ustuvorlik asos bo'lgan huquqiy ustuvorlikni ta'minlab beradigan respublika davlat tizimini ma'qul deb biladilar. Endi bu mening sharhimda matnni o'qishni davom etamiz. Demak, muayyan zamon va makondagi jamoa o'zi uchun ma'qul huquqiy tizimini joriy etishi, bu tizim ayni choqda sobit mezonlarga javob bermog'i lozim. Huquqiy tizim avvalo aniq va puxta qoidalardan tashkil topishi, tez-tez o'zgarmasligi kerak. Qonuniy konstitutsiyada belgilangan tartib qoidalar, deylik, davlat rahbari vakolat muddatini tez-tez o'zgartiraverish asosiy qonunning legalligiga putur yetkazadi. Ikkinchi mezon: zo'ravonlikka olib kelishi mumkin bo'lgan har qanday holat ehtimoliy tahakkum o'laroq qonunchilikda taqiqlanishi kerak. Uchinchi mezon: jamiyatning barcha a'zolari qonun oldida teng bo'lishi lozim. Boy yoki amaldor bitta uzr bilan qutiladigan vaziyatda kambag'al uzoq qamoq muddatiga qamalib ketishi qabul qilib bo'lmaydigan holatdir. Matnning keyingi bo'limi keyingi prinsipi neojadidlar amaldor jamoatchilikka bo'ysunishni talab etadi. Jamoat amaldorga emas, ya'ni davlat xalqqa xizmat qilish kerak. Xalq ya'ni xalq davlatning xizmatkori emas, balkim davlat xalqning xizmatkori degan mazmun bor. Amaldor deyilganda bu albatta hukumat, hokimiyat va boshqa davlat ijro tashkilotlarida ishlaydigan mutasaddilar nazarda tutiladi, eng oliysidan eng oxirigacha. Matn: adolatli qonunlar va faol institutlar fuqarolarni boshqa fuqarolar yoki guruhlar tahakkumidan nisbatan samarali himoya qila oladi. Ya'ni mana shu tahakkumni himoya qiluvchi ikkita narsa bu to'g'ri qonunlar va faol ishlaydigan, o'z vazifasini bajaradigan ijtimoiy muassasalar. Lekin buning uchun qonun qoidalar vakolatli mansabdorlar tomonidan amaliyotga to'liq tatbiq etilishi lozim. Mansabdorlar bunga qodir bo'lmasa yoki istamasa-chi? Neojadidlarning fikricha, inson hurriyati mansabdorlarning kayfiyati, mayliga, iltifotiga bog'liq bo'lib qolmasligi kerak. Faqat jamoatchilik nazoratigina erkinliklarni munosib kafolatlay oladi. Demak, eng yuqori lavozimdagi shaxslar ijroiya, qonunchilik va kuch ishlatar tuzilmalarini nazorat qiluvchi mas'ullar, prezidentlar, bosh vazirlar va hokazo jamoatchilik nazoratida bo'lishlari shart. Munosib jamoatchilik nazorati xalq kuch ishlatishiga majbur bo'lmay, ya'ni inqilobi isyonlarsiz odatiy siyosiy jarayon orqali nomaqbul mansabdorlarini istifoga chiqarish va almashtirish imkoniyatiga ega bo'lish deganidir. Endi mendan izoh shuki, o'zi tarixdan qaraydigan bo'lsak, ko'pincha u yoki bu davlatning hukmdorlari, mansabdorlari ishdan ketganda, ishdan haydalganda yoki podshohlar tarafdan kuch bilan olib tashlangan yoki xalq o'zi ko'tarib isyon qilib ularning ketishiga sabab bo'lgan, o'sha g'alayonlar orqali shu mana shunday nomaqbul yomon podshohlarni yoki mansabdorlarni ketkazishgan. Lekin
zamonaviy mexanizmlar, ya'ni davlatning mexanizmlari, qonun qoidalari va muassasalari shunday bo'lishi kerakki, nomaqbul ishlaydigan o'z vazifasini to'g'ri bajara olmaydigan shu mutasaddilar, mansabdorlar mana shu qonun qoidalariga ko'ra ketadigan bo'lishi kerak. Ya'ni ijtimoiy mexanizmlar to'g'ri ishlash kerak. Shunda hech qanaqangi g'alayon, tartibsizliklarga hojat qolmaydi va bu narsaga o'rin ham bo'lmaydi. Va hamma narsa avtomatik, ya'ni xuddi sozlangan mexanizmdek ishlash kerak bo'ladi. Keyingi bo'lim neojadidlar cheksiz hokimiyat yakka shaxs yoki yagona guruh qo'lida to'planmasligini, ya'ni zamonaviy konstitutsionalizmni targ'ib etadi. Tahakkumsiz erkinlik, huquq ustuvorligi va jamoatchilik nazorati neojadidchilikning eng muhim tamoyillari sifatida yakdil tan olingan. Lekin neojadidchilik uch tamoyil bilan cheklanmaydi albatta. Yana boshqa bir qator tamoyillar ham targ'ib etiladi. Masalan, neojadidlar zamonaviy konstitutsionalizm tarafdorlaridir. Neojadidlarning fikricha, mutlaq iqtidor odamni muhaqqaq buzadi. Ya'ni iqtidor hokimiyat qancha ko'p bo'lsa, shu hokimiyat iqtidorning egasi shuncha fasod bo'lishi ehtimolligi oshadi deyilmoqchi. Neojadidlarning fikricha, mutlaq iqtidor odamni muhaqqaq buzadi. Demak, cheksiz hokimiyat yakka shaxs yoki yagona guruh qo'lida to'planmasligi lozim. Qonun chiqaruvchi, ijroiya va sud butun hokimiyatning bir qo'lida yoki guruhida jamlanishini saylov yoki tayinlov orqali amalga oshadimi, yoinki meros orqalimi, bundan qat'iy nazar haqli ravishda tiraniya deb atasa bo'ladi. Demak, siyosiy tizim shunda shakllantirilishi lozimki, hokimiyat vakolatlari turli bo'g'inlar ortasida rasamadi bilan taqsimlanishi, oliy boshqaruv bo'g'inlari bir-birining faoliyatini qisman bo'lsa ham cheklash yoki jilovlash huquqiga ega bo'lishi kerak. Ya'ni davlat muassasalari shunday davlat ijtimoiy muassasalar shunday ishlashlari kerakki, ular bir-birlarini muvozanatda ushlab turadigan, bir-birlarini suiiste'mol qilishlariga to'sqinlik qiladigan holatda sozlangan bo'lishi kerak deyilmoqchi. Matn zamonaviy siyosiy tafakkurga bu g'oya hokimiyatlarning bo'linishi, iqtidorning taqsimlanishi va tiyilishi tarziga kirgan. O'zbekistonda bu g'oya hatto qog'ozda bo'lsa ham hamon to'liq amalga oshirilmagan. Ya'ni bu yerda qonunchilik da yana qilinadigan ishlar ko'p deyilmoqchi ushbu matnda. Matnning ushbu joyida to'xtalamiz. Davomi keyingi videoda. Rahmat.